Assalomu alaykum. Sizlarni hozircha shu kanalning navbatdagi dasturida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Mazkur video Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan o'zbekistonliklarga taalluqli va foydali deb hisoblayman. Videomiz avvalida Amerika Qo'shma Shtatlaridagi vatandoshlarimizga eslatib o'tmoqchiman, gigiyena qoidalariga maksimal ravishda rioya qiling va ko'chaga niqoblarsiz, qo'lqoplarsiz chiqmang. Sababi hozirda Amerika koronavirusdan aziyat chekayotgan insonlar soni bo'yicha dunyoda yetakchiga aylanib oldi. Statistikaga qaraydigan bo'lsak, virus o'chog'iga aylangan birgina Nyu-York shahrida umumiy 10 million odam bor deb olsak, virus yuqtirib olganlar 40 mingni tashkil etadi va bu har 250 ta insondan biri degani. Shu sababli ehtiyotkorlik juda va juda zarur. Mayli, endi bugungi videomizning asosiy mavzusiga o'tsak, yuqorida aytib o'tganimdek, ayni kunlarda AQShda virusdan zararlanganlar soni kundan kunga oshib boryapti va hozirda AQShda favqulodda holat e'lon qilingan va ko'plab shtatlarda o'sha insonlar xudabihudaga ko'chaga chiqmayapti. Shaxsan men yashab turgan Nyu-Yorkda 25 mingdan ziyod restoran va barlar yopilgan, do'konlar va ko'plab bizneslar yopilishi ortidan ko'p sonli insonlar ishsiz qolishga majbur bo'lgan. Mana shular natijasida endi nima bo'ladi degan savollar ko'payib bormoqda va ko'pchilik bunaqa vaziyatda davlat qanday chora ko'radi ekan deya kutayotgan edi. Sababi ko'pchilik ishsiz qolgan, daromadi bo'lmasa-da xarajatlar yetarli, masalan, ijara puli, telefon, internet, kunlik ehtiyoj xarajatlar va hokazo. Xullas, va nihoyat kuni kecha 2 trillion dollarlik yordam dasturi qabul qilindi, ya'ni AQSh Senati 2.2 trillion dollarlik iqtisodiy ko'mak dasturini 100% ovoz bilan qabul qildi va bu dastur bugun erta AQSh prezidenti tomonidan imzolanishi kutilmoqda. Sababi davlat rahbari kuni kecha jurnalistlarga va butun Amerika xalqiga dastur stolimga kelib tushishi bilan imzolayman deya bayonot bergan edi. Hozirda bu dasturni quyi palata ko'rib chiqishi kerak. Ana undan so'ng davlat rahbariga taqdim qilinadi. Va umid qilamizki, bir necha bor qayta va qayta ko'rilgan dastur hech qanday o'zgarishlarsiz tasdiqlanadi. Agar bu amalga oshadigan bo'lsa, bu AQSh tarixidagi eng katta yordam dasturi sifatida tarixga kiradi. Ana endi pullar nimalarga va kimlarga sarflanadi degan savollarga o'tadigan bo'lsak, yillik daromadi 75 ming AQSh dollarigacha bo'lgan har bir amerikalikka 1200 dollar miqdorida pul ajratiladi. Har bir farzand uchun yana qo'shimcha 500 dollar beriladi. Bu chek shaklida, pochta orqali yoki IRS'da mavjud hisob raqami orqali to'g'ridan-to'g'ri bank hisobiga yuborilishi kutilmoqda va bu aprelning o'rtalarigacha amalga oshishi mumkin yoki ba'zi manbalarda aytilishicha yil so'ngiga barcha hisob raqamlariga o'tkazilishi kerak. Eslatib o'tamiz, har bir inson uchun 75 minggacha daromad, oila uchun 150 minglik daromaddan oshmaganlar va soliq to'lovchilar nazarda tutilgan amerikaliklar deganda ular green karta bilan ishlab yashab yurganlar ham nazarda tutgan. Ammo AQShda noqonuniy yurganlar bu yordamdan foydalana olmaydi. Bizneslar uchun 500 milliard dollarlik imtiyoz kredit ajratiladi. Undan tashqari havo kompaniyalari uchun pul ajratiladi. Bularga batafsil to'xtalmaymiz. Menimcha, bu siz bilan bizga unchalik muhim emas deb o'ylayman. Yana bir ma'lumot, kichik bizneslar uchun 350 milliard dollar ajratilmoqda. Agar biznes egalari xodimlarini ishdan bo'shatmasa, ajratilgan pul qaytarib olinmaydi. Pullardan 5% kasalxonalarga ajratiladi. Undan tashqari unemployment, ya'ni ishsizlik nafaqasi miqdori va muddati ham uzaytirildi. Koronavirus sababli ishni yo'qotganlar 4 oy davomida har hafta 600 dollardan chek olishlari mumkinligi xabarlarda aytilmoqda. Buning ustida shtatlar yana qo'shimcha haq to'lashi mumkin ekan. Eslatib o'taman, bu ma'lumotlar bir kun ichida imzolanishi kutilayotgan dasturda mavjud va davlat rahbari imzolagach kuchga kiradi. Umid qilamizki, 1-2 kunda AQSh prezidenti buni imzolaydi. Lekin muhimi bu emas. Eng muhimi olimlar va shifokorlar tez kunda koronavirus ustidan tantanali g'alabaga erishishini tilab qolamiz. Qo'shimcha ma'lumotlarni yana va yana sizlarga yetkazishda davom etamiz. Xayr, salomat bo'ling.